dor ostidagi odam amina Shenli o'g'li bo'lgan voqiyaga asoslangan so'zlangan. ikkinchi qism sen tushuntiribroq gapir ertaga qanday qilib gullarning ichida yotasan senga kim gul olib keladi alloh allohmi alloh o'lganlarga gul ekanmi? voh voh esing og'ib qolibdi-ku. seni aqlli deb o'ylab gapirib yotib mana. es hushim joyida esim og'ishi uchun hech bir sabab yo'q ertaga o'lasan bundan kattaroq sabab bo'lishi mumkinmi esing og'igani aniq gul pul deyapsanmi e hatto qabrda yotishingga ham ishonmayapsan ha ishonmayman chunki alloh mening ruhimni jannat bog'iga ravona qiladi qachon o'lgan zahotim alloh bilan kelishib olganmisan qayerdan bilasan qurondan bilaman alloh yo'lida o'lganlar jannatga tushadi deyilgan men ham allohning yo'lidaman bu yo'lga kirganimdan beri unga hech xiyonat qilmadim men allohni yaxshi ko'raman bilamanki u ham meni yaxshi ko'radi alloh uni sevganlarga xushxabar bergan sen alloh yaxshi ko'rgan bandalardanmisan alloh va'dasidan qaytmaydi men uning diniga zid yashamayman tavba qilganimdan keyin qaytib gunohi kabiralarga qo'l urmadim kichik gunohlarim uchun esa 5 vaqt namozda tavba qilaman shu sababli allohning marhamatidan umidvorman vadot uning o'tirishiga ham fursat bermay savolga tutar edi senga o'lim jazosi berishdi xotinlarning qorniga tumor yozdingmi nima qilding men o'sha soxtakorlarga o'xshaymanmi unda nega o'lim jazosi olding dorga osiladigan yigit juda zakiyga o'xshaydi sumkasini ochganida ichidagi kitoblar ko'rinib qoldi u savolga savol bilan javob qaytardi sen biror kinnachi yoki azay azaimxonga o'lim jazosi berilganini ko'rdingmi vadod javob qaytarishga ulgurmasdan nazoratchining ovozi keldi yangi mahkum ol mana bu stul senga bu kecha yotmasang ham bo'laveradi shundoq ham ertaga abadul abad yotadigan bo'lasan o'shanda istagancha dam olaverasan aytib qo'yay boshqa turmada stul berishmaydi o'lmasdan oldin buni bilib ol mahkumning javobi nazoratchini hayratga soldi men o'lmayman men o'lamanmi unda telba bo'lib qolganmisan mana hujjatlaring qo'limda turibdi senga atalgan dor turmaning orqa tomonida o'rnatildi chinor yog'ochidan xullas o'lasan nega e'tiroz bildiryapsan shahidlar o'lmaydi men shahid bo'laman nazoratchi gapni davom ettirishdan voz kechdi tushunarli aqldan ozibsan bunday paytda vadob jim turarmidi darrov oraga suqildi ertaga osiladigan odam aqldan ozadida to'g'rimi og'a qo'yavering chamanzorga boraman deb o'ylayversin u endi nazoratchiga jahl qilmay gapirayotgan edi siz boravering yana ikki uch mahkum olib kelsangiz ham mayli ularni ham mehmon qilamiz hammamizning ko'zimiz yangi kelgan mahkumda edi muxlis unga qanday qarayotganini ko'rish uchun atayin pastga tushdim qarasam odeolini ko'zigacha tortib olibdi dorga osiladigan yigitga tikilib qolgan xuddi nafas olishga ham qo'rqayotgandek vadod u yoqdan bu yoqqa borib kelyapti muxlis odelga ko'milib qolgudek bo'lib yotibdi sherigim hurrak otyapti yangi mahkum stulda o'tiribdi men esa bularning barini kuzatyapman to'g'risini aytsam dorga osiladigan yigitga havasim kelyapti qanchalar baxtli o'lsada yashayveradi men esa tirik bo'la turib har kuni o'laman qilmishimdan qanchalik uyalishimni kim ham bilardi adod ham menga o'xshab yangi mahkumni kuzatyapti men kabi uning ham havasi kelyaptimi yoki unga telbaga qaragandek qarayaptimi bilolmadim tashqaridan xabar ololmayapmiz lekin ikkita narsani juda yaxshi bilamiz birinchisi tashqarida qor yog'yapti va biz bo'lmada sovqa ikkinchisi isyonda minglab inson o'ldirilgan umuman olganda arablar yaxshi odamlar biroq bu turmani boshqarish uchun atayin yomonlari tanlab olingan shekilli bunaqangilar tepadagilarga yaxshi ko'rinish uchun hatto onalarini ham sotishga tayyor darvoqe hamma arabning ham paligi toza emasku abu jahlning avlodlari ham bor nazoratchilardan bittasi bo'lmag'urgina ekan ikkitasi qanday odamligini tushuna olmadim aytishga oson naq o'n besh yildan beri qamoqdaman meni o'sha xatoga undagan oshnamning dastidan oshnang shayton chiqib qolsa oqibating shunaqa bo'ladi yuzimga kulib turib hayotimni barbod qildi davlatlar shuncha qotillik jinsiy tajovuz oilalarning buzilishi janjallarga sabab bo'ladigan ichkilikni nega taqiqlamaydi hayronman muxlis <muhli> anchagina siqilgan ko'rinadi yana yig'lashga tushdi janob badod o'ttinaman meni bu yerdan chiqaring o'liklar o'liklar shunday qudratim bo'lganda eng birinchi navbatda o'zimni chiqargan bo'lardim bu tor tanqis joylar senga umuman to'g'ri kelmaydi otangga ayt seni qutqarsin hashamatli mehmonxonaga olib borsin menga qara boyvachcha 10 yildan beri turmadaman birorta boyvachchaning qamalganini ko'rmagandim demak senga o'xshaganlar chidolmagani uchun turmaga ke kelmaydi biz esa o'ta chidamli bo'lganimiz uchun turmadan chiqolmaymiz opam asabimni buzaverma bir balo qilib qo'ymayin seni muxlis mo'ltiragan quyi javob berdi men bu yerda qololmayman deyapman xolos bu yerda yotolmayman shundoq yotasanki ertaga ozodlikka chiqaman boshimni baloga qo'yma sizga nima qildim yuragimni siqayapsan meni laqma deb o'ylama yo'g'e unday deb o'ylamayapman lekin nima qilay yotoqqa sig'mayapman yig'lashga ham haqqim yo'qmi vadod bor ovozi bilan baqirdi allohim menga sabr ber bu baqaloq meni telba qilib qo'yadiku golmi merovmi nima balo ming'ir ming'ir qilaverib ezib yubordi bu bilan ovora bo'lib ertaga osiladigan yigitning ismini so'ramabman ham o'lim jazosi olgan yigit va vadodning nigohlari to'qnashdi yigit savolchan qarab turardi vadod esa gapirishdan to'xtamadi bu sho'rlik gulzorga boraman deb o'tiribdi Karavatning tepasiga chiqib olgan nusxa tinmay hurra yotyapti Pastagisining ko'ngli esa saroyni tusab qolgan bu kecha aqldan ozib qolmasam yaxshi bo'lardi uyg'otinglar anavuni nega hurrak yotyapti o'zi bu savolga javobni muxlis berdi men qayerdan bilay butun bo'lmani hurrak ovozi tutib ketgandi va vadot ovozini ko'tarib gapirishga majbur bo'ldi uyg'otinglar shu sarxushni men birinchi qavatga zo'rg'a chiqib oldim uchinchi qavatga qanday qilib chiqamanu uni qanday qilib uyg'otaman o'chir ovozingni baqaloq senga aytmadim shoshma sen, sen o'zi qanaqa erkaksan erkak degani oxiri yo'q g'orga kirsa o'sha yerdan yulduz to'plab chiqishi kerak bunaqa noshudliging qo'rqoqliging bilan hech vaqoga yaramaysan iltimos haqorat qilmang men soppa sog'lom erkakman sigareta chekmoqchiman gugurt bersangiz vadod gugurtni uzatganidan keyin yana gapga tushdi yangi kelgan sherigimiz bilan hali gaplasha olmadik xush kelibsan ham demadik u ertaga osiladi biz esa nimalar bilan ovoramiz qaytib menga buyruq berma mening ismim haromi vadod devorga yopishtirib qo'yaman yo'q yo'g'e sizni haromi deb bo'larkanmi ha men haromi va dodman nima onangiz yo'qmi onasiz odam bo'lmaydi otasi notayin odam bo'ladi umuman senga nima mening onamdan yo'q men otangizni so'radim otamdan senga nima yangi kelgan yigit suhbatni kuzatib o'tirgandi bu turma oldilari bunday emasdi dedi u bir yotoqda bir kishi yotardi demak avf payti kelgan ekan ekansanda muxlis qiziqsinib so'radi janob vadod janob vadod bu kecha ham avf bo'larmikan men qayerdan bilay men bu turmaning nazoratchisimanmi yoki egasimanmi davlatmanmi sizlarga jazo tayinlagan sudya menmanmi nega hamma narsani mendan so'rayverasizlar vadodning asabiylashib gapirishini dorga osiladigan yigitning savoli bo'ldi uzr vadod bilaman savollardan zerikib ketding lekin men ham bir savol bersam maylimi vadod ko'zlari olagancha javob qaytardi o'zi bitta sen kam eding mayli so'ra bu yerda qibla qaysi tomonda vadod angraygancha hammaga birma bir qarab chiqdi qanaqa qibla qiblada namoz o'qiyman bu yerda namoz namoz bo'lmaydi nega bu yerda din iymon degan narsalar yo'qmi yo'q bular allohsiz har inson uchun alloh bor hatto inson inkor etsa ham allohga ishonmaydiganlar dunyodagi hayotlari tugaganidan keyin bal bilib oladilar uning bor yo'qligini mayli bularni qo'ya turaylik demak qiblaning qaysi tomondaligini bilmaysan shundaymi shunday turmaga tushganimdan beri qibla qayerdaligini so'ramaganman yigit kulimsiragancha so'radi nega shuncha yildan beri allohga yaqin bo'lishga unga sajda qilishga ehtiyoj sezmadingmi u biroz ma'yus tortdi menga qaradi men ham bilmayman qiblaning qaysi tomondaligini to'g'risi uyalib ketdim lekin sezdirmadim inson unga sajda qilmay qanday yashashi mumkin ruhi qanday qilib orom oladi mayli quyosh bilan topay qiblani quyosh qaysi tomondan chiqib qaysi tomonga botishini bilasizlarmi bu yerda quyoshni ko'rolmaymizku dedi vatot shu darchadan kecha bilan kunduzni ajrata olamiz xolos qolaversa biz sendan sal oldin keldik avvalgi turmada quyoshning chiqishini ko'ra olardim bu yerda esa mahkumlarga quyoshni ham ravo ko'rishmas ekan tushunarli qiblani topolmayman ekan u holda duch kelgan tomonga qarab o'qiyman namozni zero qayerga o'girilsam allohga o'girilgan bo'laman qibla esa alloh o'sha yerda degani emas namozni o'sha tomonga qarab o'qishimiz uchun belgilab berilgan joydir qo'yaver bir umr namoz o'qibsan senga yetib ortadi shundoq ham ertaga o'lasan qara biz umuman namoz o'qimaymiz unday qilolmayman kimningdir gapi bilan allohning amrlari o'zgarib qolmaydi obbo senga yaxshilik ham yoqmas ekan bu yerda din ham iymon ham qur'onu qibla ham yo'q men aytdim qo'ydim bo'ldi sen xafa bo'lma men qibla masalasini islom menga bergan vakolat bilan hal qildim shomga azon chaqirildimi aqlli shuni ayt sen gapga tushunmaydigan odam ekansanku bu yerda alloh quron azon pazon yo'q men chaqirayman azonni endi uzr nega bunchalik asabiysan birodar vadod xijolat tortdi lekin tajangligini qo'ymadi ismim bilan chaqir men senga birodar emasman sen, sen musulmon emasmisan vadod savollardan siqilib ketgandi qo'y bu gaplarni sigaretadan ol dardingni aritadi sigareta dard artadimi albatta unda bunchalik ko'p cheksangizda nega darddan forig' bo'lmayapsizlar avvallari men ham chekar edim shu zaharni chunki xavfi qanchalik kattaligini bilmas edim keyinchalik vujudga zarar beradigan hamma narsa haromligini bilgach chekishni tashladim qolaversa sigareta men bilan gaplashib meni ayiblar edi muxlis qiziqib qoldi iye sigareta ham odam bilan gaplashadimi aslida u dorga osiladigan yigitga qarashga qo'rqar biroq qiziquvchanligi ustun kelayotgan edi qaydam men bilan gaplashgan qanchalar ahmoqsan tuf sening yuzingga men sening umringni qisqartiryapman sen esa meni pulga sotib olyapsan der edi vadod qo'lini paxsa qilgancha gapirdi hoy ertaga o'ladigan odamsan nega zarur senga hisob kitob qilish nima qilay bir quti sigaretaning puli afrikadagi yoki yurtimizdagi falastin sharqiy turkiston yoki boshqa o'lkalardagi och odamlarni qutqarib qolishi mumkin mumkinda odod yanada sabilashdi. nima endi vazxonlikni boshladingmi boshlasam nima bo'ladi vazni nazarga ilmagan yoshlarni ko'ryapmiz xor zor bo'lib yurishibdi vadodning u yoqdan bu yoqqa borib kelishidan muxlis bezovta bo'lgandi janob vadod iltimos bir joyda turing boshim aylanib ketyapti bir joyda turib nima qilaman axir o'zimning qo'limda emas boshim aylanib ketyaptida qolaversa bu yerdan chiqishni xohlayman iltimos meni qutqaring o chiqmoqchimisiz ho'p bo'ladi janob darrov ishga tushaman dedi vadod qizarib bo'zargancha gapga dorga osiladigan yigit aralashdi vadod birodarimiz muxlisni ayblama qo'yaver istagandek gapirsin u ham doim hayotning yorqin sahnalariga guvoh bo'lgan ko'rinadi boshqacha sahnalari ham borligini bilmaydiganga o'xshayapti vadod yana baqirdi sen qanday odamsan o'zi ertaga dorga osilasan lekin mana vu baqaloqdan xotirjamroqsan muxlis qo'rqib pisadorga osiladigan yigitga savol berdi siz chindan ham ertaga o'lasizmi yigitning o'rniga vadot gapirdi ana bu baqaloq g'irt merov hoy biz shuncha vaqtdan beri nima haqida gaplashyapmiz o'zi hurkak nigohini vadotdan uzmagan muxlis xuddi hech narsadan xabari yo'qdek so'radi nima deyapsiz janob eshitmay qoldim ha o'sha sening janobinggaham yig'ishtir oliftagarchilikni bizga nayrang qilma bu odam kelgan zahoti nazoratchi uning ertaga osilishini aytmadimi muxlis dorga osiladigan yigit tomonga o'girildi ham unga rahmi kelar ham qattiq qo'rqib ketgandi voh o'limga qanday chidaysiz janob siz uchun juda xafaman odam osilishga qanday chidaydi axir yigitning ovozi biroz g'amgi chiqdi o'zimni o'limga ko'niktirdim birodar bu podshohlik tuzumi meni o'sishini bilar edim lekin onamni va qallig'imni o'ylab siqilaman ayni paytda ularning faryodini eshitgandek bo'lyapman jonim bolam bu oxirgi kechang ertaga o'lasan men qanday yashayman deyayotgan bo'lsa kerak onam muxlis ko'z yoshlarini teya olmadi iltimos xafa bo'lmang bunday narsalarga yuragim chidolmaydi haligi janob ismim abuzar tanishganimdan xursandman janob abuzar qayg'ungiz meni ham xafa qildi alamimdan o'lib qolmasam bo'ldi chindan ham bu hayot yomon shunday emasmi janob vadod meni aralashtirma har gapga aralashtiraverib miyamni achitib yubordilaring qolaversa men onalar uchun xafa bo'lmayman menga desa sochlarini yulib faryod qilmaydimi lekin ko'z yosh to'kkan otani ko'rsam yuragim parchalanib ketadi otalarning yig'isi meni tamom qiladi muxlisning og'zi ochilib qolgandi to'g'risi men ham hayron bo'ldim Abu Zarning yuz ifodasi o'zgarmadi ancha bosiq odamligi ko'rinib turibdi onalarga ishonmayman deydigan odam onasidan shikoyatchi bo'lsa kerak hoynahoy uzr onangni yaxshi ko'rmaysanmi deb so'radim vadotdan yo'q mening onam haligina haliginaqa edi ham chiroyli lekin onalik tuyg'ulardan mahrum ayol edi otamni tashlab uydan qochib ketgan qayerga qochgan turgan gapki seni yaxshi ko'raman degan erkakning oldiga ahmoqda sen er uyda turib boshqa erkakka dumingni likillatsang u seni xotin qilarmidi meni ham tashlab o'sha sharafsizning oldiga ketib qolgan shuning uchun onalarni yoqtirmayman menga otalar haqida gapir otang sen uchun yig'layotgan bo'lsa shunga ishonaman Abu Zar mahsun bo'lib qoldi ertaga dorga osilganimda otamni ko'raman uni juda sog'ingandim tinmay u yoqdan bu yoqqa borib kelayotgan vadot birdaniga u tomonga o'girildi demak onangdan ayrilib otang bilan uchrashasan dunyoning ishlarini qaraya a ko'z yoshi to'kib o'tirgan muxlis kutilmaganda suhbatning mavzusini o'zgartirdi janob vadod judayam ochiqdim vadod esa xotirjam ohangda uni mazax qilishga tushdi sal turib ovqatingiz keladi ko'nglingiz nimani tusaydi janob muxlis esa mazaxni tushunmaydigan darajada sodda ekan qolaversa turmadagi sharoitlar haqida umuman tasavvurga ega emas nimalar bor o'zi to'qmoqlangan go'sht biek turk taomlaridan qorni yoriq xullas xilma xili bor qay birini xohlaysiz tezroq ayting muxlis endi og'zini ochib gapirmoqchi ediki vadot uning yoqasiga yopishdi menga qara g'ajib tashlayman seni mana u odam ertaga osiladi sen esa ovqat deyapsan qanaqa ovqat bor emish zaqqum bor zaqqum ozgina uyalsangchi o'ladigan odamning oldida ovqat haqida gapirma bo'ldi ozroq kallangni ishlat boshini yelkalarining orasiga tiqib olgan muxlis ko'zlarini pirpiratgancha dedi unday bo'lsa nazoratchiga aytsangiz meni qo'yib yuborsin qanaqa ahmoq odamsan o'zi aytdimku vaqti kelmasdan oldin bu yerdan chiqib ketolmaysan ho'p unda vaqtim qachon keladi eshakning bolasi men sudyamanmi qayerdan bilaman qachon chiqishingni o'ng tomoningda o'lim to'g'risida gapirilyapti sen esa nimalarni vala qilyapsan iltimos haqorat qilmang janob vadod otam bu haqoratlaringizni eshitib qolsa hisobini so'raydi sizdan hah o'sha otangniyam nega so'kinyapsiz otam eshitib qolsa kechirmaydi otangning qo'lidan biror nima kelsa seni bu yerdan qutqarsin albatta qutqaradi meni o'z holimga tashlab qo'ymaydi chidolmasligimni u juda yaxshi biladi o'zi bu yerga qanday tushib qolganingga qiziqib ketyapman o'n yillik mahkumman boy odamning turmaga tushganini birinchi marta ko'rib turishim odatda boylarning ishi politsiya idorasidayoq pora bilan hal bo'ladi politsiya idorasiga jinoyatchi bo'lib kirgan boy u yerdan podshohdek yerdayib chiqadi aftidan zamon o'zgarib ketibdi bor olmaydiganlar ham bor ekan-da. bo'lmadagi hodisalar tushga o'xshardi 3-4 soatning ichida qancha gap so'z bo'lib o'tdi-ya. mavzular o'tavergani uchun miyam qizib ketdi vadotga qarasam ke ham muxlisga qarasam ham kulgim qistayapti yonimdagi mahkumning xurragidan asabim buzilyapti dorga osiladigan yigitga rahmim kelyapti telbaga aylanish uchun juda mos muhit vadod menga otam misrda attashelik qilgan paytlarda borganimiz teatrdagi qahramonlardan birini eslatib yubordi o'shanda 14 yoshda edim o'sha qahramon hammani kuldirar men ham boshqalarga qo'shilib kulardim uning har bir harakatiga tomoshabinlar qah qah otardi vadod ham o'sha odamga o'xshaydi yangi mahkumga keladigan bo'lsam juda xafa bo'ldim unga nega o'lim jazosi berishganini bilolmadik vadod va muxlisning tortishuvlaridan vaqt bo'lmadi to'rtburchak derazamizning bir burchagida qush uyasi bor ekan demak havolar isiganida qush ovozi eshitilib turadi tashqaridan ovoz eshitgan mahkumlar allanechuk bo'lib ketadi buni qamoqqa tushmagan odamning tushunishi amrimahol vadod ham ko'rdi qush uyasini lekin hech narsa demadi ishonchim komilki muxlis bilan janjali tugaganidan keyin uya haqida ham gap bochadi qo'shni bo'lmalardan birida yoshlar o'zlarini ruhlantirish uchun ashula aytayotgan edi biz o'zimizga nazar soldik dunyoni yangitdan barpo etamiz qanoti yo'qlarga qanot bo'lamiz bo'sh kelmadik bo'sh kelmaymiz biz isbotladik yurakda yo'q qo'rquv insoniyat yo'lini yoritajakmiz bu yo'lda jonimizni ham beramiz biz ishonmadik ozodlik ertagiga uyg'ondik tushuning ruhimizni tanib oldik behuda so'zingizda uyat bilmas yuzingizda yovuzlik bo'lar namoyon kattayu kichik birdan bilib oldik hammamiz ishongandik biz sizga endi keldik o'zimizga endi bizni bo'lolmaysizlar o'ldirib tugata olmaysizlar qo'rqitolmas bombalaringiz ko'ksimizni kerib turamiz ovqat payti men ham shu yoshlarga o'xshay olarmikinman deb o'ylanib qolaman gohida avvalgi turmada ham ular shunday edi biz o'yin bilan vaqtni havoga sovursak ular mutolaa bilan vaqtdan unumli foydalanardi mening havasim havasligicha qolib ketardi chunki hech qachon ular singari qat'iy qadam tashlaolmayman yoshligimda zahar ichishim oqibatida peshanamga o'zim surtgan dog' hech qachon tozalanmaydi hamma menga tajovuzchi deb qaraydi holbuki men unday odamlardan nafratlanaman lekin bundan hech kimning xabari yo'q koshki o'sha zaharni ichmasa edim koshki kelajagimni barbod qilmasa edim oh yoshligim oh yomon do'st va shaytonning tuzog'i seni mendan judo qildi nihoyat vadod bir chekkaga o'tirdi qo'lida tasbeh tinmay dorga osiladigan yigitni kuzatyapti yigit esa ertaga o'lishini bilgan holda kitob o'qiyapti alloh alloh telba desam telbaga o'xshamaydi aqlli desam aqlliga o'ladigan odam yig'laydi tavba tazarru duo bilan vaqt o'tkazadi meni osmanglar deb dod faryod qiladi lekin bu yigit mutolaa bilan band bugun bu bo'lmada bo'layotgan ishlar tufayli aqldan ozmasam ishonchim komilki hech qachon aqldan osmayman. bizning qamoqxonalarda har xil odamlarni uchratish mumkin eng ko'p turkiyalik turklar va kurdlar bor 15 yil ichida 2 yevropalikni ko'rdim yurtimizga joislik qilish uchun kelganida qo'lga tushgan edi o'lim jazosi olgan kamida 50 kishini ko'rdim dor ostiga yongudek bo'lib ketishdi ba'zilarning faryodi hali ham qulog'im ostida jaranglaydi shunday alam bilan yig'lashdiki unutishning iloji yo'q bir odam bo'lmaning eshigiga osilib yig'lardi men o'ldirmadim bolamning o'ligini ko'ray agar o'ldirgan bo'lsam u odamni tanimayman axir qotillikni menga to'nkashdi o'lgan onamning suyaklarini g'ajiy agar o'ldirgan bo'lsam bekordan bekorga osishyapti meni iltimos meni qutqaringlar deb dot faryod qildi yana bir odam ham juda ko'p yig'ladi lekin osiladigan bo'lgani uchun emas meros talashib o'z ukasini o'ldirib qo'ygani uchun men bu hayvonlikka qanday qo'l urdim 3 Uç qurush uchun o'z jigarimni qanday o'ldirdim o'sha payt koshki aqlim o'zimda bo'lsa edi men o'limga loyiqman degan edi besh kishini o'ldirgan bir ko'ppak bor edi yomonligini hali ham qo'ymagan bir nimani do'ndirgandek bo'lmada g'oz yurishini ko'rib asabim buzilib ketardi qotillikni hunar deb o'ylardi de shekilli kimdir biror nima desa darrov dag'dag'a qilar besh kishini narigi dunyoga ravona qilgan mana oltinchisi sen bo'lishing mumkin der edi men og'iz ochsam o'chir sen ovozingni nomus dushmani deb gapirgani qo'ymasdi xuddi o'zi nomus dushmani emasdek kim biladi balki menga o'sha zaharni ichirib qo'ygan uning itvachchalaridan birortasi edimi Darvoqi bu gaplarni nega gapiryapman o'zi o'tmishga chalg'ib ketib qolibman yana nazoratchining ovozi eshitildi bu gal ovqat olib kelindi hayhotdek eshik ochilib ikkita qozon ko'rindi bittasidan cho'mic chiqib turibdi qani ovqatlaringni olinglar dedi nazoratchi qo'lini beliga tiragancha hurrak yotayotgan mahkumni uyg'otishga urindim Qoshki uyg'onsa muxlisdan tashqari hammamiz qoidani bilamiz u nima qilar ekan deb qiziqib ketyapman nazoratchi shoshiltirdi. bo'la qolinglar qosh qovog'ingizga qarab o'tiramanmi muxlis yotgan joydan rostlanib o'tirdi o'rnidan tursa kerak deb o'ylagandim Yangilishgan ekanman qarasam nazoratchiga gapiryapti janob nazoratchi ochlikdan hushdan ketay dedim taomnomada nimalar bor nazoratchi asabiylashgancha javob qaytardi qanaqa taomnoma kelib ovqatingni olasanmi yoki yo'qmi janob nazoratchi iltimos ovqatimni olib kelsangiz o'zi bu yerga arang joylashib oldim albatta janob yana biror istagingiz bormi tashakkur boshqa istagim yo'q darozgina qorachadan kelgan nazoratchining tepa sochi tikka bo'layozgan edi ko'zlaridan o't sachragancha muxlisga baqirdi hozir bir narsa derdim kuya mayli indamayman menga qara jinoyatni qilishga qilib qo'yib bu yerda o'zingni farishtadek ko'rsatishga urinma men jinoyatga qo'l urmadim hozir esa o'rnimdan turolmayapman o'limga mahkum qilingan yigitning muxlisga rahmi kelganda o'rnidan turdida o'zining idishiga ovqat solib unga keltirib berdi ovqatni ko’rish bilan muxlisning tarvuzi qo'ltig'idan tushib ketdi iye shumi boshqa ovqat yo'qmi nazoratchi qo'liga ro'yxatni oldi oldida o'qiy boshladi albatta bor kabob bor kotlet bor tel qadaif ham muxlis chippacha çi nishonib nazoratchidan iltimos qildi unday bo'lsa ikki zix kabob kotlet va qadayiv ham olayin yonida salat ham bo'lsin qozonlarni ko'tarib olgan nazoratchining fig'oni falakka chiqqandi notavon ko'ngilga qo'tir jomashov asabimni buzma nazoratchi ketgach gal vadodga keldi muxlis bunaqasi ketmaydi atrof to'la zo'r restoran ovqatga buyurtma beraylik istaganingni ye katta rahmat sizlarni ham mehmon qilaman ya'ni pulini men to'layman qani buyurtmalarni bering hammangiz istaganingizni olib yeng vadod tishlarini g'ijirlata boshladi senga o'xshagan ahmoqlar shunaqa laqqa tushib yuraveradi bu yer turma tushundingmi turma palov bilan nonga to'ymadingmi baqaloq abuzar ranjigan ohangda so'z qotdi baqaloq dema vadod birodar ham gunoh bo'ladi ham bu bo, birodarimizning ko'ngli og'riydi ulug'lar aytishganku na kabani buz na birovning ko'ngliga ozor ber iye bu bo, bolani semiz emas dersan hali semiz bo'lishi mumkin lekin semizlikning sabablari bor buqoq bezidan bo'lishi mumkin xafagarchilikdan yoki stressdan tinmay yeydigan bo'lib qolgandir u ramaqijonsan desa senga yoqadimi muxlis esa ming'irlashga tushdi men bunday ovqatlarni mutlaqo yeyolmayman palov yesam semirib ketib qolaman hammamiz kulib yubordik abuzar kulimsirab qo'ydi xolos judayam boodab ekan umrimda bunaqa odamni ko'rmaganman ertasiga osiladigan odam o'zi qolib birovning dardi bilan shug'ullanadimi <imitation> o'lishini bila turib kitob o'qiydimi badod esa muxlis bilan o'chakishni to'xtatay demasdi menga qara nonko'r takasaltang boyvachcha dorga osiladigan bu yigit ovqatini senga berdi sen bo'lsa burningni jiyrayapsan yoqmasa yema tuyadek o'rkachingni to'ldirib olgansan yog'ing serob bir chetdan tushiraverasan nimani tushiraman nimani bo'lardi o'rkachingdagini Sharrafi mursin, yiqqaning 3-5 oyga yetadi gapga yana bu abuzar aralashdi birodarimizning g'ururini yerga urayapsan. unday qilma kun kelib sening ham semirib ketmasligingga kim kafolat beradi muxlis uning gapini eshitmagandek yana oh ohvohga tushdi o'tinaman men bu yerdan chiqarib yuborishsin atrofim to'la o'limga mahkum qilingan odamlar xuddi o'liklarning orasiga tushib qolgandekman bu ham kamdek och qolib ketdim o'chir ovozingni cho'rt kesdi mana bu yigitga qara dorga osiladi lekin senga o'xshab voy voylagani yo'q vadod birodar muxlisni ko'p ham ranjitma iltimos abuzar uning yonini olayotganini ko'rib muxlis javob qaytargisi keldi minnatdorman o'ladigan janob yo'g'e janob abuzar vadod tomdan tarisha tushgandek savol berdi shoshma shoshma ana u mashhur abuzar sen emasmisan artistmiding partistmiding xullas mashhur odamga o'xshayapsan yuzing ham tanishdek gazetalarda ko'p chiqqanman balki shunga tanishdek tuyulgandirman muxlis hamon o'zining dardi bilan ovora edi oh hozir ochlikdan hushimdan ketib qolaman u yoqdan bu yoqqa borib kelayotgan vadod tezgina u tomonga burildida o'ziga xos bo'lgan tarzda baqirdi hoy baqaloq asabimni buzma yo'qsa mana shu ovqatni boshingdan to'kaman tushundingmi bu yerda boshqa ovqat yo'q dedimku senga shu bilan ovqat g'avg'osi tugadi abuzar arang yonib turgan chiroqning nurida kitob o'qiyotgan edi bir mahal ko'zlariga tin bermoqchi bo'ldi chog'i shiftga qaradi shifti juda baland ekan derazasi esa juda kichik qiziq mahkumdan hatto osmonni ham qizg'anadiganlar nima qilmoqchi men kelgan qamoqxonaning derazalari katta katta edi nimasini aytasan dedi vadod bularning vijdoni yo'q u turmaning tarixini chizgan memor tepadagilarning hamtovog'i ekan mahkumlarni shunchalik yomon ko'rarkanki atayin derazalarni kichkina qilib yuqoriroqqa joylashtiribdi falakning gardishini qaraki uning o'zini shu turmaga tiqishibdi derazalarni nega bunchalik kichkina qildim deb har <laughs> kuni boshini devorga urarmish koshki bu turmani umuman qurishmaganida edi deya shikoyat qildi muxlis shunda menga jazo berishmagan bo'lardi kunim bunchalik rasvo ovqatlarga qolmasdi sen yaxshisi o'l ho'pmi o'libgina qol odam degan ochlikka ham ko'nikishi kerak-da. o'lay agar bu bo boylarning dunyodan xabari yo'q bor yo'g'i ham pul bularning sig'ingani ham ozroq yesang bo'lmaydimi baqaloq tanangdagi yog'lar erimayotgan bo'lsa sport bilan shug'ullan muxlis o'lganning kunidan oldindagi ovqatni olar ekan javob qaytardi janob vadod mening semizligim sizni qiziqtirmasin siz sizga juda qiltiriqsiz demayapmanku to'g'rimi mening yarmimcha ham chiqmaysiz o'ta ketgan oriqsiz teringiz bilan suyagingiz qolibdi xolos lekin sizdan jahlim chiqmayapti chiqib ham ko'rsinchi qilichday odamman abu zar vadotga norozi ohangda qaradi afsus vadod birodar meni birodar deb atama haromi vadod deb chaqir astag'firulloh qanday qilib haromi deyman deysan chunki men haromi vadotman gapga muxlis aralashdi men o'lib qolsam ham bunday tarbiyasizlikni o'zimga eb ko'rmayman ko'zlari shokosaday bo'lgan vadod vajohat bilan muxlis tomonga egilib baqirdi mening ismim haromi vadod o'zingni erkak deb hisoblasang yana bir marta vadod deb ko'rchi abuzar boshini kitobdan ko'tarib bir muddat vadodga tikilib qoldi chindan ham seni tushunish qiyin nega seni haromi deyishlarini xohlayapsan hayronman chunki shu ish bilan onamdan qasos olaman qanday qilib eshit imom kimni haromi deb atashadi albatta valadi zinoni bunday bolani tuqqan onani kim deb atashadi ana endi tushundingmi men o'zimni haromi deb atab bu so'zni onamga aytayotgandek bo'laman rostini aytsam hayron qoldim nimalarni bir biriga bog'layapsan bu gaplaring hech kimning xayoliga kelmasa kerak shaxsan men seni haromi vadod desam onangni umuman o'ylamayman sen o'yla olmaysan-da, o'ylaydigan ahvoling bormi sening ertaga boshingga sirtmoq qilinadi. bunday narsalarni qanday qilib o'ylaysan Yangilishyapsan. menimcha benikoh tug'ilgan bolaning o'ziga yoki orqasidan haromi deish ham noto'g'ri bola qaysi gunohi uchun bunday jazoga loyiq ko'rilishi kerak lekin seni haqiqatdan tushunish qiyin insonmiz hammamiz nima ham qila olamiz o'zimning boshimdan o'tgan bir narsani aytib beray ko'rib turganingizdek oqsoqman o'smirlik paytlarimda bolalar orqamdan cho'loq cho'loq deb baqirar men esa hamma bolalardan nafratlanardim nega endi bolalarning baridan axir bu noto'g'ri emasmi aslida o'sha baqirgan bolalardan jahlim chiqmasligi kerak edi chunki ayb ularda emas oilalarda edi buni yoshim ulg'ayib es hushli bo'lgandan keyin tushunib yetdim hamma narsa miyada boshlanib miyada yo'q bo'ladi to'g'ri narsa ham xato narsa ham miyadan o'tadi nima deb o'ylaysan onangga hayot saboqlari berilganmidi eng yaxshi xaloskor bo'lmish iymon taklif qilinganmi onangga yoki o'z xoliga tashlab qo'yilganmidi u qanaqa dindorsan o'zi kelganingdan beri alloh u, endi suyuq oyoq onamni oqlamoqchisan tushunmay qoldim onam o'zing tushunib olaver unda iymon nima qilsin abuzar suhbat mavzusini o'zgartirishni istadi do'stlar umrimning oxirgi kechasini sizlar bilan o'tkazaman ijozat bersangiz ovoz chiqarib qur'on o'qimoqchiman qur'on so'zini eshitishi bilan vadod nimagadir devorlarga tupura boshladi xudo uradi meni subhanalloh ollohim o'zing rahm qil axir g'usul qilmaganman qanday qilib qur'on eshitaman sen ber, imom lekin ovozingni chiqarmay o'qi chunki eshitadigan ahvolda emasman o'zing uchun duo qil men esa ertangi kunni intiqib kutaman Kela kelaqol ozodlik xoh qachon kelarkin o'sha ertangi kun vadod birdan hushyor tortdi dorga osiladigan odamning oldida ozodlik haqida gapirayotgani esiga tushib qolgandi uzr imom ertaga narigi dunyoga ravona bo'lishingni no, unutib no, tashqariga chiqish haqida gapirib yotibman sen tun hech bitmasin deb o'ylayotgan bo'lsang kerak men esa tong tezroq qotishini xohlayapman aybga buyurmaysan shunaqa xudbinmizda biz xudbin hech qisi yo'q hammaning o'z nuqtai nazari bor bu yolg'onchi dunyo yolg'onlarga ham haqiqatlarga ham turli nuqtalardan qarashga majburlaydi judayam g'alatida bu dunyo nima deysan ha shunday sharafim ursin sen uchun xafa bo'lyapman 10 yildan beri o'limga mahkum qilingan kamida 50 kishini ko'rdim birortasi senga o'xshamasdi quyon laqabli bir oshnam bor edi dod faryodiga qaramay dorga olib ketishdi o'sha oshnam uchun ancha muncha ko'z yosh to'kdim sen bilan tanishganimga 4-5 soat bo'ldi-yu, senga ham ichim achisha boshladi aytgancha seni nimada ayblashgan o'zi aytib ber bu payt yonidagi odamning hurragi kuchayib ketgan edi vadod asabiylashib baqirishga tushdi bas bas qil ablah hurrakning ovozidan imomni eshit olmayapman axir vadod ustki karavotga chiqib hurrak yotayotgan mahkumni uyg'otishga urindi uddasidan chiqolmagach qo'li yetgancha uni mushtlay boshladi qani endi uyg'ona qolsa vadod noiloj abusardan iltimos qildi imom sen boshlayver bu allohning balosi bor joyda boshqa choramiz yo'q ekan gapir nima uchun jazo olding oraga men, men ham aralashdim to'g'risi men ham qiziqib ketyapman Abu Zar. Gapir bersang xursand bo'laman albatta aytib beraman ikkinchi qism tugadi